yaxshimi eshitdingiz? Tug'ilishim bo'layotganini xavfsirab, undan qo'l tortgandagi qiziq bir ma'lumotimiz bor. Ko'pchiligimizga ma'lum, nonga ko'pincha vaznning ortishiga sabab bo'luvchi uglevod va makroxmal manbai sifatida qaraymiz. Shu sababli xushqomat bo'lishni istaganlar ko'pincha non iste'molidan voz kechadi. Lekin ispaniyalik tadqiqotchilar nonni kundalik oziq-ovqat mahsulotlari ro'yxatidan o'chirmaslikka chaqirmoqda. Ular yurak qon tomir kasalliklari xavfli darajaga kelib qolgan 275 nafar katta yoshli insonlar ustidan o'tkazilgan tajribadan so'ng shunday xulosaga kelishgan. Har kuni me'yorda non iste'mol qilish qon tomirlarga va yurakka foydali ekan. Bir kun davomida 2-3 bo'lak non yeb, yurak qon tomir kasalliklarining rivojlanishidan himoyalanish mumkin. Non iste'mol qilish organizmda 48 минут, я говорю, Ташкент, да.